Hech narsa tasodif emas. Agar meni eshitayotgan bo'lsangiz, bu ham tasodif emas. Agar qayergadir shoshayotgan bo'lsangiz va bu ovozli xabarni eshitishni xohlamayotgan bo'lsangiz, sizning yo'lingizni to'smayman. Lekin agar eshitishni xohlagan bo'lsangiz, iltimos qilaman, uni oxirigacha eshiting. Sababi siz tanlandingiz. Hayotingizni o'zgartirish uchun, hayotingizga yangilanish olib kirish uchun, hayotingizga baxt, quvonch olib kirishingiz uchun tanlandingiz. Hozir men sizga aytib bermoqchi bo'lgan narsa, hozirgi hayotingizdan qoniqmayotgan, hamma moddiy narsalaringiz bo'lishidan qat'iy nazar, quvonchni, sevgini, baxtni his qilmayotgan bo'lsangiz, demak siz o'zingizni unutib qo'ygansiz. Ya'ni sizga berilgan, sizga omonat qilib berilgan o'sha kichkina qizaloqni unutib qo'ygansiz. U qizcha hali ham ichingizda va u gapirmay qo'ygan bo'lishi mumkin. Chunki siz uni eshitmay qo'ygansiz. Agar atrofdagilar tomonidan sizga muhabbat berilmayotgan bo'lsa, demak siz o'zingizga muhabbat bermayapsiz. Atrofdagilar tomonidan tanqid qilinayotgan bo'lsangiz, demak siz o'zingizdan qoniqmayapsiz. Hayotingizda ro'y berayotgan har bir narsani, hammasini, hatto kasalliklarni ham, hatto yomon vaziyatlarni ham o'zingiz yaratasiz. Ba'zida bilib, xohlab, ba'zida bilib bilmay. Chunki siz uni boshqarishni bilmaysiz. Keling, biz birgalikda mana shu narsaga yechim topamiz. Insonlar psixolog bilan gaplashganda uning 1 soatlik yoki 2 soatlik seansi uchun o'zi 1-1,5 soat gapirib vaqtini o'tkazib yuboradi. Ya'ni 1-1,5 soat davomida faqat siz gapirasiz va sizga berilishi kerak bo'lgan yechimni ololmay qolasiz. Sababi sizning vaqtingiz tugadi. E'tibor beryapsizmi? Siz gapirganda emas, eshitgandagina yutasiz. Men sizga mana shu taklifni bermoqchiman. Keling, hech narsa tasodif emas nomli onlayn treningimda qatnashing. Shunchaki eshiting. Shunchaki xatolaringizni anglang. Shunda hammasi ochiq-oydin ravshanlashadi. Oydinlashadi. Qilayotgan xatolaringizni, o'zingizdagi kamchiliklaringizni anglay boshlaysiz. Men sizga taklif qilayotgan bu jarayonda sizning sog'lig'ingiz borasida ham meditatsiyalar beriladi. Darsning zapisi beriladi. Va shuning bilan birgalikda siz uchun albatta natija bo'lishiga inshaalloh Allohning izni bilan kafolat beriladi. Agarda bu kursda hech qanaqa natija olmasangiz, pulingiz 100% darajada qaytarib beriladi. Xo'p, demak biz darsda nimalarni o'tamiz? Darsda sizga nimalarni bera olaman? Sizga aytishim mumkinki, hayotimda sodir bo'lgan juda bir muammoli vaziyatdan keyin ko'zimda yarq etib ochilish paydo bo'ldi. Ya'ni, agar siz shu hayotda sizga berilgan vazifani bajarmay qo'ysangiz va shu vazifani bajarishdan bosh tortsangiz, dunyo, hayot sizni avtomatik tarzda bu dunyodan chiqarib tashlaydi va buning oxiri o'lim bilan tugaydi. Men sizga nimani aytmoqchiman? Ya'ni siz kimningdir hayotini yaxshilashga xizmat qiluvchi bo'lishingiz mumkin. Kimningdir chiroyli libos kiyishiga xizmat qilishingiz mumkin. Kimningdir chiroyli bo'lishiga, sochlari,
ko'rinishini chiroyli bo'lishiga xizmat qilishingiz mumkin. Umuman, sizga berilgan, sizga buyurilgan vazifangiz bor bo'la turib, o'sha vazifani qilishdan bosh tortadigan bo'lsangiz, hayot sizni avtomatik chiqarib tashlaydi. Chunki siz endi uning uchun foydali emassiz. Men sizga ana shu vazifangizni topishga yordam bermoqchiman. Hozir hayotingizda sodir bo'layotgan insonlar bilan yoki vaziyatlar bilan qanaqadir o'zgarishga erisha olmasligimiz mumkin. Lekin sizning ularga bo'lgan qarashingizni o'zgartirishga yordam bera olamiz. Dunyoni xuddi avvalgidek, bolaligingizdek sof, toza, go'zal tarzda tomosha qilishingizga, baxtdan, quvonchdan entikishingizga sababchi bo'lmoqchimiz. Ya'ni siz o'zgarishingiz bilan atrofingizdagilar ham siz orqali o'zgaradi. Siz o'zgarishingiz bilan siz endi ularga energiyangizni bermay qo'yasiz. Ya'ni biz kimdandir xafa bo'lgan paytimizda, kimdandir jahlimiz chiqqanida, kimdandir qo'rqqanimizda biz ularga energiyamizni berib qo'yamiz. Va bu sabab qandaydir kasallikka duchor bo'lamiz yoki g'amgin bo'lib qolamiz yoki jizzaki bo'lib qolamiz. Mana shu energiyani o'zingizda saqlashga yordam bermoqchiman. Hech narsa tasodif emas. Hech narsa tasodif emas. Sizning hozirgi hayotingizdagi insonlar ham, sizning hozirgi holatingiz ham, sizning hozirgi kasalligingiz ham tasodif emas. Va bu mana shu narsaga yechim bor deyilganda, shu yechimga labbay deyishingiz ham tasodif emas. Demak, siz yana qaytadan tug'ilishga, demak, siz yana asl niyatingizni, maqsadingizni, orzuyingizni topishga loyiq deb topildingiz. Keling, mana shu kurs orqali sizning hayotingizga muhabbat olib kiramiz. Sizga yordam berishdan mamnunman.